Muzaffarxon, Sardorbek, Ziyoxonov, Azizaxon, Ansor Muhammadiyev, Otabek Ayvash shunga o'xshash odamlar xalqni ongini zaharlashyapti. Ularni zudlik bilan qamash kerak. Hozir gapimni isbotlab beraman. Mana haqiqiy ziqna, iflos, ichqora odamni tug'ilgan kun bo'lyapti. Stolda ustida ko'fedan boshqa hech narsa yo'q. Ko'fedan boshqa hech narsa yo'q. Bu fransuzlarda tug'ilgan kuni. Biz hozir Afrikadamiz, fransuzlar hammasi restoranda mana tug'ilgan kun qilishyapti. Hammasi ko'fedan boshqa hech narsa ichmadi. Hammasi turib ko'feda qadah so'zi, yaxshilik, tinchlik, uzoq umr bir narsalar tilab chiqib ketishyapti. Hayot emas bu, hayot emas bu. Umuman hayot emas bu. Shunaqa ham ziqna bo'lib, 2 kunlik umring o'tib ketasan. Qo'y stolda ustida to'ldirib tasha, 2 qavat, 3 qavat qilib qo'y. Bo'kib qolguncha ye. Bor budingni sarfla, pochkani sotib dasturxon qil. Maqtan. Bu hayot emas bu. Tushunmayman men. Buni eng achinarli joyi nimada aytaymi? O'sha chiragan g'arbda mana shu xunukdan xunuk odatlari bizga ham kirib kelyapti va O'zbekistonda ham ko'proq vatandoshlarimiz o'zbeklar ko'proq sayohatga chiqishni boshlayapti. Bizni eng aziz va muqaddas bo'lgan urf-odatlarimiz, ana bo'kib yeyish, dabdabali dasturxon qilish, maqtanish kabi shunaqangi chiroyli urf-odatlarimiz yo'qolib boryapti kundan kunga. Bunga sabab ana shu yuqorida sanab o'tgan ana 5-6 ta va unga o'xshash odamlar. Mana shu odamlarning miyasini zaharlab, ular shunchalik ko'p sayohat qilib, ularda ko'rib boshqa odamlar ham o'rganyapti, dasturxonga emas sayohatga sarflashni boshlayapti pullarini. Buni to'xtatishimiz kerak, azizlarim, zudlik bilan to'xtatishimiz kerak. Ertaga biz kelajak avlodga nimani meros qilib qoldiramiz? U maqtanish, bo'kib yeyish, dabdabali dasturxon qilish kabi ulug' urf-odatimizni saqlab qolishimiz kerak. Nima deysizlar, azizlarim? O'sha yuqoridagilarni va shunga o'xshashlarni topib qamatamizmi? Menga yordam berasizlarmi? Xalq, birgamizmi hammamiz? Qiziqda mana shu ko'chani o'rtasida hozir eksperiment qilib ko'raman, yeb ko'raman, qani. Uning uchun narsalarimizni qo'yib turamiz bu yerga. Obbo, ana Eversidina dirdi. Agar yoshligimda, oyim bo'lganimda. Shuni maqa qo'yaylik. Hop. Qani, bunaqasiga ham bo'lsa yana bitta. Shunday bo'l. Qani? Ushab tur bolam. Hozir. O'ng qo'limni almashtirib olay. Bismillahirrohmanirrohim. Bu O'zbekistonda bo'lganda aniq sotilmas edi. Ishonavering. Aniq sotilmas. Okay, thank you. Narsalarimizni olishib sekin. Endi eksperimentda har bir davlatga borgandan keyin o'sha davlatda o'ziga xos mevalari, taomlardan iste'mol qilib ko'rish kerak-da. Eksperiment. Qo'rqib yuravermaysan-ku, qo'rqoqqa o'xshaydi. Rahmat, yo'q bo'ldi, senga. Mahalla ayollari qishlog'imizda yomg'ir yog'sa, tog'ora qo'yib qo'yadi tarnovda oldiga. Hozir yo'ldan o'tib olayda. Bu yo'ldan ham o'tishni o'zi muammo ekan anchadan. Mana bu Afrikada o'rdinglar sizni yurtni mana. Yomg'ir yog'orib ko'lmay bo'lib qoladi. Mana shu ko'lmayda o'ziga ayollar kirni yuvoradi mana. Daryoda ham kir yushyapti mana. Daryoda ham rosa toshlarning ustiga yo'l tashishar ekan, mana to'g'rida kir yuvishyapti. Eslaringizda bo'lsa kecha nimaga
Limurlar parkiga boramiz, bora olmadik probkaligi uchun. Bugun ertalab soat mana 7:30 da yo'lga chiqdik. Xudo xolasa obedgacha yetib boramiz. Hamon probkadamiz. Probka bilan ishlab qoladigan bo'ldi Antananarivo Rio shahri. Bu esa mana ular urf odatiga ko'ra kirlarni dorga emas, mana shunday tashqariga elib qo'yishadi. Hozir kayfiyat zo'r, chunki ozgina bo'lsa ham yuryapti. Kecha umuman yurmadi. Soatlab bitta joyda turdik. Hozir sal bo'lsa-da yuryapti, 5 tezlikda bo'lsa-da. Ajoyib, a? Hamma yoqqa kir yoyishib olgan edi. O'zbek ayollariga bitta savolda, qiziqarli savol. Mana ko'rsataman. Madagaskarda qayoqqa qarasa mana shu loyqa suvda bo'yga o'tirib olib, hammasi kir yuvishar ekan mana. Yuvib o'tirishibdi. Ko'ryapsizlar, suvni isitishyapti mana yerda o'tinni yoqib. Ana. Endi savol sizlarga. Mana shunday loyqa suvda oq kiyimlarni qanday qilib oqartirish mumkin? Buni yo'li bormi? Mana sizlarga tayyor biznes g'oya. Madagaskardan tonnalab konteynerda guruch toshsanglar bo'ladi O'zbekistonga. Lekin bunda ham sal qimmatroqqa tushishi mumkin, chunki Pokistonda ham ancha guruch arzonroq va O'zbekistonga yaqinroq Pokiston guruchi. Madagaskarda nihoyatda yomg'ir ko'p yoqqani uchun ham hormanglar. Mana bunda sholipoyalar juda ham ko'p. Bepoyon. Qayoqqa qarasang hamma yoq sholipoya bo'lib yotibdi. Shuning uchun ham Madagaskarda guruch juda ham arzon. 900 real. Ya'ni bir reali biz pulga 3 so'mga to'g'ri kelsa 2700 so'm. Demak, Madagaskarda 1 kilo guruchning narxi 2700 so'm. Mana shunday yomg'irgarchilik ko'p bo'lganligi uchun ham bu yerda sholipoyalar va guruchlar juda ham serob. Yo'l yursaga mo'l yurib, kichkina qo'ng'izcha mashinamizda oxir mana lemurlar parkiga yetib keldik. Mana kirish joyi ekan. Parkga kirish 75 ming real, ya'ni biz pulga 225 ming so'm bo'ladi. 8 dan 16:00 gacha ekan ish vaqti. Demak, siraza yozib qo'yibdi, terminal yo'q ekan. 12 yaxshi, narx beramiz. Mana bu baobab daraxtlarini ikki xil bor ekan. Mana ular hammasi qarang, qo'lda to'qilgan ekan. Men kulolchilikmi, temirmi deb o'ylagan ekanman. Yo'q. Baobab daraxtlari bu ham. 40 ming, ya'ni 3 ga ko'paytirsa 120 ming so'm ekan. Arziydi 120 ming so'mga. Lemurlari bilan baobab daraxtlar. Madagaskar ikkita narsasi bilan mashhur. Lemuri va baobab daraxtlari. Dva va ikkalasini bitta joyda tasvirlashibdi. Qoyil. Shunisini olamiz. Faqat qaytishda olamiz. Hozir uni bog'ning ichida uni ko'tarib yurib maza qilmaysiz. O'shaning uchun qaytishda olib, salafonga solib, prямо taksiga chiqib ketaveramiz keyin. Tiqilinchga kichkina fortishka qilib, mana bu yerga do'koncha qilib qo'yishibdi. Small water please. Tiketni oldik, endi lemurlar parkiga sayohatni boshlaymiz. Mana bu yerda mana shunday monumentlar bor ekan. Bu yer oshxona ekan. Sekin bu yoqqa o'tamiz. Hozir lemurlarni ko'rishga ketyapmiz. Bitta gid qo'shib berdi bizga, chunki kuzatib turish kerak ekan. Lemurlar tashlanib qolishi mumkin. Keyin yo bo'lmasa biz ularni zarar yetkazib qo'yishimiz mumkin tabiatiga, lemuriga. O'shaning uchun kuzatib yurar ekan. Xo'sh, mana bu tabiatda bitta ko'rsatmasam bo'lmaydi. Shunaqangi chiroyli.
bolachasi bor ekan mana. Emyapti. Obbo. Oho, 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 ko'payib ketib qoldi. Ko'payib ketib qoldi. Oho. Nimani talashyapti bular? Nimani olib qochdi bular? Ha, bambuk yeyapti, bambuk. Voy, asakif. Ketdi. Biz Madagaskar multfilmida ko'rib o'rgangan lemurlar aynan shular. Shu paytgacha naryoqda ko'rganlarimiz ular boshqacha. Bu yerda lemurlarda 60 dan ortiq xili turi bor ekan. Aynan bizni ko'zimiz o'rgangani, ana dumi zebraligi aynan mana shular hisoblanadi. Madagaskar. Aylakka movut. Aylakka movut. Bolasi daraxtga chiqaman deyapti, chiqolmayapti bechora bolasi. Bechora chiqolmayapti. Ana. Bechora. Ana endi eng kulminatsion nuqtasiga keldik. Ya'ni eng noyob va kamyob faqatgina shu Madagaskarda bor bo'lgan lemurni sortini, ya'ni turini ko'rsatamiz. Mana ular. 3 ta turibdi. 3 ta. Mana bu yerda ham turibdi, ana. Mana yaqinigacha keldik. Paxmoq voy, ko'ryapsizlar. Oho, yana bitta sakrab kelyapti. Qachondir biz ham yoshimizni so'rasa, 3 raqami bilan boshlanadigan sonlarda aytardik. 30 necha hamdirdik va bu bizga qandaydir o'zimizni yosh deb hisoblashimizga imkon yaratardi. Endi esa bugundan boshlab biz yoshimiz 4 raqami bilan boshlanadi. O'zi 39 yosh bilan 40 yoshda uncha farqi katta emas, lekin 39 yosh 3 bilan boshlangani uchun qandaydir 3 odamga yoshlik bag'ishlab tursa, 40 qandaydir odamni o'yga to'ldirib qo'yar ekan. Nahotki 40 yil yashayapmiz. O'tgan yil 85larda boshiga tushgandi bu voqea. Bu yil mana 86larda boshiga tushadi bitta. 86lar, tayyormisizlar 40 bilan salomlashishga? 87lar tayyor turinglar. Keyingi yil sizlar ham xuddi bizning kunimizga tushasizlar. Sizlar ham hozir 30 necha ham deb yuribsizlar yoshlaringizni. Keyingi yilga boshlab 3 raqami bo'lmaydi sizlarda ham. 40 deysizlar 87lar. Sizlar ham tayyor turinglar. Nima deb o'ylaysizlar? 40 yosh bizni eng gullagan davrimiz endi boshlanyaptimi, o'tib ketdimi o'zi? Bu qanaqa yosh bu? Sizlar 40 yosh qanaqa yoshligini aytib turinglar, ungacha men bitta tortimi yeb olay. 10 qo'lim suvda o'tirib ichyapman. Aytgancha sog'lom turmush tarafdoriman. Bu choy bu. Tagida shamalari ko'rinib turibdi mana. Ko'pik bo'lyapti. Choy qo'yib qo'yganman. Endi kambag'alchilik nima deysizlar? Mana ochsam ham pisdim yer. Ko'ryapsizlarmi? Qora choy.